Bu dünyada adam tuğulgenden keyin, yaşası başlayandan keyin, bir nerseler yok bu nerseye fahmi yete başlayandan keyin, güde köp kişiler onge murabbi ve ustaz buladı. Birinci murabbi elbette ana. Ananı aytkenleri, ananı nasihatleri, ananı bunda yıkma, bana bunda yıkıldı. İlk es, balanı çakalak diyesi kırgeniden başlayıp ananı terbiyesi. Bu muhum güde kette terbiye. Güde muhum terbiye ve bu ananı juda ko'plarini aytamiz. Bu ko'rmagan ekanda, bu uyida ko'rmagan ekan deymiz. Yoki bu buni oilasi boshqacharoq ekan deymiz. Mana shu onangiz shu odamda onasini saviyasini belgilab beradigan gap shu. Keyin oilani boshqa a'zolari haligi har bir odamga ustozlik, murabbiylik qila boshlaydi. Menga rahmatli bobom Usta Xaliyar murabbiylik qilgan. Bolaligimdan esimni bilganimdan babam sher o'qib meni uyg'otdi. Endi bilmayman u sherlar kimniki. Keyin uchratmaganman. Masalan, sen uxlab yotasan, u kishi boshingni silab, yotma sahar bedor bo'l degan bir aruz vaznida g'azalni o'qidilar. Kimligini bilmayman. Va unga o'xshash yana ba'zilarni bilaman, Yasaviyda borligini, Sofalliyorda borligini bilaman, lekin mana shu nimani bilmayman. Babam eskiden kitapka kızıkken cüde adam bugün özlerinde savadı bulmayan kitap alıp gelip uyudu okuş bugün. Ötken günler alıp almış kitapları, bunlar hem hamakka düşken kitaplar. Hatta adam değil. Ötken günler Abdülkadir Kamelgen'den keyin umman yok bulup gitken alıp almış dastanı niye mi? Hali ki hibiske alışken de bunda yolgen okuyken de hamakka alınken, okuş takıklengen, neşir hakkında yapırmasa buladı. O'shalar meni bolaligimda ilk marta chiqib kelgan. Stalin o'lgandan keyin, sal ozodlik bo'lgandan keyin ilk marta shu kitoblar nashr etilgan. Oldin bu kitoblarni haqida rivoyatlarda eshitganman. Falancha ko'rpani ichiga yashirinib, hali bir balo qilib, kechasi bir chiroq yoqib ichida haligi fanar yoqib o'qigan degan bir gaplarni eshitganman. Bizda oilada o'qimishlar ko'p bo'lardi. Toshkentda, boshqa shaharlarda talaba bo'lganlar, ular kelib bizlarga gapirib berganini men bilaman. Shu kitoblarni o'qishsiz juda qattiq bo'lgan men. Bobom kitob o'qish qilardi. Oldin bu o'qirdi, charchab qolsa bu o'qirdi, bir chiroqda atrofida. Bir chiroq yonib turdi. Bitta chiroq yonib turdi. Shuni atrofida o'tirib o'qish bo'lardi. Xullas kalam birinchi muallimim meni babam bo'ladilar, onam bo'ladilar. O'qishga borganimda meni negadir tezroq maktabga bormasdan harflarni taniy boshlaganman. Harflarni mana bu harflarni bilmaganman, yozuv harflarini. Kitobdagi harflarni kitobda qanday bo'lsa shunday o'qib yodlaganman va shuni bir-biriga urushtirib o'qishni boshlaganman o'zim. Kitoblarni juda o'qigim kelganidan bu bo'lgan. Va keyin maktabga borganda yozuv nimasini ham o'zlashtirganman. Men maktabda 6 yil oldindan ham oldin bir borganman. Hali yosh bu yashakan deb qaytarib bergan Asqarov domla, Yashon bobo qaytarib berganlar. Keyin 1 sinfga borganimda Islom Arslanov degan domlaning qo'liga tushganman. U kishi o'qitganlar. Mana bu savodim bor, tez ketgan bo'lsam kerak. Lekin yozuvga qiynalganman. Va doim ichimda bir qiziq haligi nega endi harf yozuvda boshqa bo'lishi kerak ekan? Mana bunaqa bosma harf boshqa bo'lishi kerak degan haligi nima bo'lishi kerak? Bir xil qilsa bo'lmaydimi degan bir haligi bo'lgan. Endi yozishda boshqacha bir haligi yozishda oson bir yo'li topilganini bilmaganman endi. Xullas kalam o'qishim bir sinf o'qitganlar bizni. Nihoyatda yaxshi o'qitganlar. Savodimizni nihoyatda yaxshi chiqarganlar butun bolalarni. Savodni chiqarib, u kishi keyin o'sha yozda pastki rayonlarga ko'chib ketganlar, keyin menga boshqa domlalar dars bera boshlaganlar. Aytib qo'yay, o'sha paytda o'qituvchilar nihoyatda obro'li odamlar bo'lgan. Juda chiroyli kiyinishgan. Mana meni 4 ta tog'am o'qituvchi bo'lgan. Opam o'qituvchi bo'lganlar. Amaki tog'alarim o'qituvchilar bo'lganlar. Butun o'qituvchilar oilasi shu atrofda hammasi yonma-yon turilgan. Negadir ko'plari matematik bo'lgan. Men ham 8-chi bitirguncha shu matematika matematik deb o'ylashganman meni.
Nihayette matematikadan, çünkü domlalar zor bu. Ustalarım ham ders vergen menga. Opam ham fizika, matematikadan ders verganlar. Hammasi o'qishga qiziqqan domla odamlar bo'lgan. Bular jo'q kitob olib kelishgan uyiga, uyiga gazeta, jurnal olib kelgan. Ana uni biz o'qiy boshlaganmiz. Hammasini o'qiymiz. Yasa jurnalda o'sha paytda o'tadigan majlislar. Qaysi odam qaysi mansabda, qaysi kolxozni qaysi raisi kim? Hammasini bilardim. Shu butun deyarli O'zbekiston bo'yicha mashhurlarni hammasini bilardim. Mashhur mexanizator bormi, paxtakor bormi, kucha kichkina edim. Hammasini bilardim. Bir bu davrlar nihoyatda bir o'qish, o'rganish, hayotga qarab bir urinish davri bo'lgan ekan. Endi men bilsam, negadir bir daftar olib sheri chiqadi, hikoya chiqadi, yozuvchilarimda qator qilib yozib chiqqan ekanman. Shu payt 3 sinfda o'qirganman. Yozuvni bilganimdan sher yozganman. Endi uni sher deb bo'lmaydi. Hali kitoblarga dagi sherlarga, birinchi sinf kitoblari, alifbodagi o'qish kitobidagilarga taqlid bo'lganda endi keyin sher shunaqa bo'ladi deb o'ylaganmiz. Va shunga taqlid qilib yozilgan. Bunda hech qanaqa men buni bir alohida bir narsa ekan deb qaramaganman o'zim. Men hamma shunday qila oladi deb o'ylaganman. Chunki kichkina bo'lganmanda. Keyinchalik bir meni opam birinchi maktabda o'qishga kelgan. O'shanda mana bu she'rlarni bir domlaga ko'rsatdi. O'sha yerda mashhur domla bo'lardi adabiyotdan. Shuni ko'rsat deb berib yuborganimda ko'rib bunday qarab, "Yechin sinfda o'qiydi. Uchta o'qiydi. Ko'chirmaganmi?" degan ekan. Men juda xafa bo'lganman. Keyin bunday o'ylasa maqtov ekan u. Bunday o'ylasa maqtov ekan. Keyin anglaganman. Men buni oddiy bir narsa deb o'ylaganman-da endida. Keyinchalik bu narsa yozib yurilgan. Negadir hamma meni yozuvchi bo'ladi deb o'ylagan, shoir bo'ladi deb o'ylagan. Yozayapsanmi deb so'raydiganlar bo'lgan qishloqda ham, o'qituvchilarda ichida ham. Keyin bitta sherdimi Temur degan bola bo'lardi sinfimizda. Nihoyatda yozuv chiroyli edi. To'qinsin to'qiyman. Shunga bir sher ko'chirib, yaxshiroq tuyulgan bo'lsa kerak, viloyat yassasiga jo'natganmiz. Keyin bir kun maktabda tursam, shu bir o'qituvchi kelib, tabriklayman, shering chiqibdi degan. Faloncha maktabning faloncha 9-chi B sinf o'quvchisi deb tagida yozib qo'yibdi viloyat yassasi. Juda bayram bo'lgan men uchun. Hozirgacha bunaqa bayramni eslay olmayman. Keyin chiqadigan narsalar ehtimol boshqacharoq bo'lar, lekin birinchi chiqqan narsada odam haqiqatdan bir nimani tuyadi odam. Yaqin tuyadi. Abdulqodirov bilan Cho'lponni o'qigan odam bilasizmi? Bu birinchidan tozalik odamni pokizalaydigan kitoblar. Va mana shu vatan degan shu mana shu O'zbekiston degan bir tushunchani, bir muqaddas tushunchani, muhabbatni odamni ko'ngliga soladigan bu bir kitoblar. Bu kitoblarda o'qiganlar keyin O'zbekistondan yuz o'g'irib ketmaydi. Siz e'tibor berdingizmi? Bir yozuvlar paydo bo'layapti, bir xorij tillarini haligi davlat tili qilishga yaqin, hali termin boshqacharoq. Bu yozganlarda juda ko'p o'zbeklar. Bular o'zbekchani o'qimagan hech qachon. O'zini tilidan ayro Akutagawa aytadi, yapon. Akutagawa aytadiki, bitta xalqni tushunish uchun uni tilini bilish kerak. Bu yosh o'lib ketgan, 30 necha yoshda o'lib ketgan odam, odamda aytayotgan gapi. Shuning uchun yoki sozini o'rgan, shuning uchun yaponlardan kelib, mana bu yerda g'ijjagimizni g'ijillatib yoki tamburimizni chalib o'tirganlarni ham ko'rganmiz. O'zbekcha tushunaylik degan edi. Endi o'zbekcha tushunishga harakat qilinish mustamlaka davrlarida bo'lmagan. Olimlar, katta ma'rifatparvarlar, o'ris ma'rifatparvarlar, katta olimlar, bular tushungan nimanidir, bu xalq nimaga bunday yashayapti, kitoblar yozishgan, kelib o'rgangan, lekin asosiy keladigan xalqqa bu yuqmagan, ma'lum bir doirada qolib ketgan bu qiziqish, ma'lum bir doirada qolib ketgan, qanaqa qilib qizilsin,
Biz eğer Moskva'ya boradigan men bo'lsam, teatrga kirish uchun deylik, bir xatga bir borib ko'ray qani badiiy teatr haligi nimani qo'yayotgan ekan desam, men albatta o'ris tilini bilishim kerak-da, qiziqishim kerak. Yoki yaqinda bizning rejissyorimiz bor. Kerasin degan kino oldi, u yoqdi. Yusuf Razak, Yusuf Razak haqida bir o'qidim. Shu filmda aytishibdiki, o'rislar haqidagi eng teran filmni o'zbek oldi ya deydi. Chunki u o'rgangan, o'zini narsasini sudrab Moskvaga bormagan, u o'rgangan, o'zimiz ham Tolstoy uyda o'qisak, nima uchun mana bu yerda hammasi o'pishyapti mana bu bayramda? Nima uchun mana bu yerda bunaqa bo'layapti? Nima uchun hammasi borib to'dda bo'lib hammasi pichan o'radi? Nima uchun? Nima uchun suv? Buni hammasini bilardik-ku. O'qiganimizda Tolstoyda Turgenevda o'qiganimda hammasi tushunarli bo'ladi. Lekin bular buni istamagan. O'zini teatri bilan, o'zini kitoblari bilan, o'zini madaniyati bilan, o'zini musiqasi bilan hammasi bilan ko'chib kelgan. O'zini teatriga borgan, o'zini kitobi o'zaralik nima qilingan va shuning uchun faqat o'rislashgan o'zbeklar bilan gaplashadi. Men Kavkazga borganimda, Gruziyaga borganimda hayron qolganman. 30 necha yoshda edim. Hammasi o'zini tilida bo'lar ekan u joyda. Bizga menga so'z berishganda unda turtib senga so'z berdi deyishgan. Endi men gruzin tilini bilmayman-ku. Shuning uchun u yoqqa borgan ruslar ham shuni gruzin tilini o'rganishga harakat qilgan bo'lsa kerak-da. Atrofimda yarim ruslar bilan o'sha yerda tanishganman. Yozuvchilar uyushmasiga ishlaydigan gruzincha ancha biladigan bolalar ekan. Bizda hamma maylisi mana bu katta maylislarda o'rischa gapirilgan. Komsomol bir maylisida bir qizchaga so'z berishgan, u paxtakor ekanmi, ilg'or, bir brigadir ekanmi. Moskvadan ham kimdir kelgan, endi o'sha yoshlar ittifoqiga bir kattaroq ishda ishlaydigan. U qiz chiqib o'zbekcha boshlagan gapdi. Shunda o'sha odam "Говорите на русском языке, o'rischa gapiring" degan. Qizcha o'rischani bilmaydi, yig'lavargan. Men shuni guvohi bo'lganman. Guvohi bo'lganman. Men shuning uchun aytayapmanki, bizda o'zbek xalqini ko'p pisan qilishmagan. Endi lekin eng qizig'i bizni ichimizda ko'p narsani solgan ana Navoiy bilan vatanda yaxshi ko'rishimizga xizmat qildirgan Navoiy bilan bu yerda Navoiyni endi muhokamatin bug'atayini o'qiganingdan keyin bu ustozni gaplarini bu shaxs o'zini millatini millat qilaman deb kirishgan eng katta haligi vatanparvar millatparvar odam o'zi Navoiyda endida muhokamatin lug'atayinda aytib o'z turkiy til deydi u paytda o'zbek tilini naqadar boy ekanligini hammasini isbot qilib berdi. Shunda o'zbek xalqini turk xalq turk deydi xalqini bir yomon odatini qoralagan va aytadiki negadir deydi bular yozaman desa boshqa tilda yozadi deydi. Negadir deydi boshqa tilda yozadi deydi. Bilmasam endi bizda ham mana shu sovet davrida tezroq rus tilini o'zlashtiray, rus madaniyatini o'zlashtirayda tezroq ruslar safiga o'tib olay degan o'zbeklar ko'p bo'lgan. O'zbek bo'lganidan uyaladigan odamlar. Masalan bizning uyda sen Alpomishni nevarasisan deb o'rgatdi. Men Alpomish kinosini yozdim, spektaklini yozganman boshqa. Men nevaralik qarz, chunki men qo'ng'iratman o'zi. Qo'ng'iratman, boysundanman. Qo'ng'iratman. Bu meni burchim deb o'ylaganman. Abdullarovni birinchi she'rlarini o'qiganimizda hayratdan qotib qolganmiz. Bu Abdullarovni adabiyotga kelishini hozir ko'plar tasavvur qila olmaydi. Yoshlar ayniqsa tasavvur qila olmaydi. Abdulla aka adabiyotga kirganda deyarli adabiyotimiz juda boshqacha adabiyot bo'lgan. Abdullarov adabiyotga kirib kelgandan keyin boshqacha adabiyotga aylangan. Ruh olib kirgan, vatan degan tuyg'uni olib kirgan Abdullarov. Unga bepisan qarab o'tadigan odam bu o kechangi tarixni bilmaydigan odam bo'ladi. Abdullarov nihoyatda katta shoir bo'ldi. Bizning adabiyotimizga mayli undan keyin kimdir balandroq ham bo'lgandir, boshqa ham bo'lgandir, lekin
Men aytmoqchimanki, bizda adabiyotimizni, zamonaviy adabiyotimizni g'ishtinlaridan birini o'sha odamlar qo'ygan. O'sha g'ishtlarni ustiga chiqib boshqalab kelgan. U undan oldin o'zidan oldingi o'tganlar, cho'lponlarni, Usmon Nosirlarni va hokazolar, G'afur G'ulom, Oybek va hokazo shoirlarimizni haligidan ilhom olgandir, o't olgandir. Lekin Abdulla Arif adabiyotimizni o'zanini o'zgartirgan shoirlardan bittasi. Undan keyin Rauf Parfi va hokazo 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 yangicha yozib, yangicha bir yo'sinda yozib, dunyoni boshqacha bir his qilish ham mumkin ekanligini aytdi. Endi zaman o'zgarganda, zamon ham o'zgargan. Zaman o'zgargani Zulfiya opa mendi mana Zulfiya opa hozir qadrlanadilar. Hamid Olimjon o'lganda bir ikkita uchta endi hali yaxshi ko'rgan odami o'lgan odamku, ayol-ku. Shu bir ikkita endi shu o'lganida she'rlar yozganlar. Shu kishini o'sha she'rlari qattiq tanqid qilingan. Bu mistik she'rlar yozayapti, boshqa she'rlar yozayapti, tushkunlik kayfiyatidagi she'rlar yozayapti. Bizda endi tushkunlik bo'lmasligi kerak ekanda. Endi adada dunyo o'zgardi. Odamning ruhi haqida yozish boshqacha tus oldi. Adabiyotimiz o'zgardi. Adabiyotda men maktabni bitirayotganda ishoning ishonmang. Cho'lpon romanini hali bor yo'qligini hech kim bilmaydi. Nashr etilmagan, eshitganmiz. 5ta roman bor edi. 8-sini bitirayotgan. Keyin Said Ahmad akaning romani romanlari, Asad Muxtorda romanlari ularni atrofida keyin boshqa romanlar paydo bo'la boshladi. Keyin Shukurxon Mirzayevlarda avlodi juda haligi mustahkam bir proza yoza boshladi. Odil Yoqubovni hech qachon unutmaslik kerak. Odil Yoqubovni masalan Ulug'bek xazinasi nihoyatda katta kitob. Nihoyatda katta kitob. Bizda adabiyotimiz men masalan 20 yoshlarda bir adabiyotda bir narsa yozishga yoza boshlaganman deb o'ylasak, 50 yil ichida, yarim asr ichida shunaqa katta, shunaqa keng va shunaqa teran, hali yuksak bir cho'qqilari bor, bir teranligi bor nima adabiyotga aylandi ko'z oldimizda. Biz keyin adabiyotdan doim norozi bo'lamiz. Hozir kim bor, hech kim qolmadi. Men Toshkentga kelganimda Shahzodalar o'lgan. Men kelishimdan 1 yil oldin G'afur G'ulom o'lgan. Shunda aytishga, "Voh, hech kim qolmadi, endi adabiyotga nima bo'ladi?" Oybek o'lgandan keyin umuman, bular ketdi endi. Ketaveradi adabiyot. Adabiyotni Alloh bekorga bir bandalariga istidod bermagan. Alloh istidodlarni yaratib turar ekan, adabiyot doim bo'ladi aytib qo'yay. Agar u hayotga u aytadida, meni bandalarimni ruhini yarat, yuragini yarat, ko'nglini yarat, mana bu o'zbekni ko'nglini yarat, yuragini, ruhini baland davruq sol deydi. Sen endi albatta xalqing. Boshqa sen davruq solganing, sening yaxshi yozishing oxir oqibat xalqingniki bo'lib chiqadi. Vataningniki bo'lib chiqadi oxir oqibat. Alloh shunday qilib hech kimni ko'ziga ko'rinmaydigan mana bunday katta boyliklarni kemtik bo'lib qolmasligini, yo'qsizlikka duch kelmaslik uchun istidodlarni yaratib turadi. Agar kerak bo'lmasa, adabiyot kerak bo'lmasa, Alloh istidodlarni yaratmay qo'yadi. Tamom, adabiyot degani tamom bo'ladi. Adabiyot nima deymiz? Alma mater, o'sha haq onasi bo'lgan adabiyot, haqiqiy ota-onasi bo'lgan san'atlar bor. Eski paytda bu nimalar ham, eski paytda bu san'atlar ham, san'atni yaratadiganlar adabiyotni juda zo'r bilgan. Masalan deylik, Yunus Rajabiy maqomda o'sha qog'ozga tushirgan, yo'qdan bor qilgan odam deb o'ylaymanda, bo'lmasa qog'ozsiz yotar edi da qayergadir. Notaga tushirgan odam G'afur G'ulom bilan do'stlik qilgan. G'afur G'ulom bilan do'stlik qilgan, yonida qo'shiqchilar, Toshkentda eng yaxshi qo'shiqchilari shu G'afur G'ulom. Nimalarda atrofida aylanib yurishgan. Men aytmoqchimanki, bekorga emas. G'afur G'ulom mumtoz adabiyotimizni juda chuqur bilgan odam. Uni o'sha paytdagi biografiyalarning ko'pi sal boshqa aylanib ketgan.
madrasada o'zi asli o'qigan odam bo'lgan. Shuning uchun fors tillarini juda chuqur bilishgan. Fors tilini ilgari Toshkentda madrasalarda o'tilgan. O'qimishli shoirlarda oldida doim mana shunday boshqa san'at haligi vakillari bo'lgan kim? Ular shu hech bo'lmasa o'shandan quloqiga nimadir yuqqan. Mana Mahmud Tojiboyev. Men doim adabiyot domlalarini oldida ko'rganman. Shu odamni. Nihoyatda chuqur odam edi shu. Maqomchimiz professor katta odam. Shu odam vafot etdi. Men ancha narsani olib ketdi-yov deb o'yladim, to'satdan bo'ldi-da. Biz bir qayerdadir o'tirib bir narsa qilamiz, bir narsa yozamiz ham deb o'ylaganmiz. Endi unga yetmadik. Xullas kalam men aytmoqchimanki, hozir qo'shiqchilarni 80%ini she'rlarini biroq qilish mumkin. Men bilmayman. Radio televideniyani qoshida ikkita she'rni tushunadigan odamni olib kelib qo'yish mumkin-ku. Shunday o'qiydi. Akajon, uka, belki mana bu she'rlaring bo'lmaydi, boshqa she'r top. Ohanging yaxshi ekan. Shu ohanging xor bo'lmasin. Sen o'zing bilmas ekansan. Sal bir to'rtta kitob o'qi, men yozib ol, faloncha falonchalarni bir o'qib chiq. Ohangni fahmiga borishga yetgan aqling o'sha she'rni ham tushunishga fahming yetar degan bir gaplar bilan bular o'qitilmagan. O'qitilmagan. Meni eslayman. O'tirib qo'shiq aytilardi, eshitilardi. Raqsga tushadigan odam deyarli kam bo'ladi. Hozir tiq etsa hamma o'yinda turib ketadi to'ylarda, konsertlarda. U yoqda ovozni ishlatmasdan og'zini ochib turibdi bittasi, pastda zal to'la odamlar raqsga tushib ketadi. Men hayron qolaman. Qanaqa qilib raqsga tushish mumkin? Bemalol o'tirib ko'rish mumkin emasmi? Eshitish mumkin emasmi? Nima sahna bekorga chiqmagan. Sahnadan tushib keladilar ichkariga. O, ashula aytayotgan odam. Bu sahna qonun qoidasini qanaqadir odamlarni yuzidagi pardani, madaniyatni, fahm farosatni yulib tashlaydigan narsalar madaniyatimiz pasayganidan darak beradi. Odam o'ziga o'zi ham ustoz va murabbiy bo'la oladi. Umuman o'zini kamchiligini anglab san'atkor odam, ijodkor odam anglab borishi va shuni tuzatishga harakat qilishi, o'shani to'ldirishi keyin uni ijodi barkamol bo'lishiga olib keladi. Bu juda muhim. O'zini xatosini anglash bu juda muhim. Hamma vaqt mana hozir shunga gap shunga kelyaptiki, dunyo almashib turadi. Kechangi haligi buyuklarning o'rnini kecha davruq solgan o'sha g'ofurlarni eslatib o'tdik. Undan keyin Abdulloriflar keldi, undan keyin keladi, yana keladi. Endi yangi yoshlarga men ko'p uchrashaman. Yoshlar bilan uchrashib baxtiyor bo'lgan paytlarim ham bo'lgan. Men o'zimizni adabiyotni, keyingi adabiyotni kuzata boshlaganimda aytib o'tdim. Adabiyotimiz juda katta edi dedim. Shu o'zimizni doirada dagi mualliflarni, o'zimizni shoir yozuvchilarining kitobi bilan o'qib shundan ta'sirlanibgina qolgan odamlar bor-da. Endi jahon adabiyotini yana shoirlardan tashqari o'zbek xalq og'zaki ijodi ham bor, boshqa bor. Bularni hammasini jahon adabiyotini o'zlashtirmasdan turib hech narsa bo'lmaydi. Jahon adabiyotini mana Shukur Xolmirzayevlar juda mukammal bilgich edi. Mapassan deylik, Balzak deylik, Gugo deylik. Otam mana bundayda deb. Yuriy Kazakov degan yozuvchini Shukur akadan ustozligimda eshitganman. Menga qarab shu qanaqa Shukur akadan kim deganman. Yuriy Kazakov nihoyatda katta yozuvchi. Nihoyatda katta yozuvchi. Hozir bilishmaydi bizni. O'rischa o'qiydiganlar ham bilishmaydi. O'qimang degan menga. Ha desam yutib yuboradi, ta'siriga tushib qolasiz deydi. Nihoyatda iste'dodli odam. Undan hikoyalar qoldi endi o'sha. Men aytmoqchimanki, murabbiylar butun jahon bo'ylab Latin Amerikasining yozuvchilari murabbiy bo'lmaydi. Yoki Amerika Steinbeckdan tortib, Hemingway va hokazo hokazo. Eng qizig'i Joyce desa bilinmasdi-da. Hatto bir yozuvchimiz Moskvada o'qib yurgan paytda o'zi o'rus tilida arang biladigan yigit kelganida
Moskvadan kelganida. Nima ish qilyapsan desa, Joyce'ni tarjima qilyapman dedi. Hali Joyce, Ulis o'rus tilida ham tarjima bo'lmagan edi, qanaqa qilibdi deb. Joyce'ni o'qidim. Shunga yondashib deyishi o'zi ham bir martaba bo'lsa kerak-da, shunday deb maqtanib qarganda. Keyinchalik tarjima bo'ldi o'rus tilida. O'zimizda ham Ibrohim Xofirov chiroyli tarjimalar. Yoki fors adabiyotidan rumiylarni bir o'qiyolardi, kimdir endi bir olimlar o'qimasa boshqa kim o'qirdi? Eshitilgan edi. O'qiladi. Bor, hozir juda ko'p narsa paydo bo'ldi. Bularni hammasini o'qish kerak, o'zlashtirish kerak. O'zlashtirish kerak. O'qidim deb bo'ldi deb ketmaslik kerak. Mana bu yurakdan kirgizib ruhga aylantirib qanotib bor bir tuyg'ularga aylantirish kerak. U seni saviyangni shunday oshirganki, o'zing bilmay qolasan. Kecha o'qiyotgan kitobing bugun boshqacha ko'rib, shundan ta'sirlanuvdimmi deysan. U kitoblarda sehr ko'p. Shuning uchun men aytmoqchimanki, mehnatdan qochilmasa, yaxshi kitoblarda doim hamrohi bo'lsa, yaxshi kitoblar ko'p emas o'zi. Sanasangiz 500 ming atrofida shunaqa kitoblar chiqadi, maqtalgan ba'zi bir ma'lumlar o'zimiz hamin qatori, jahonda ham hamin o'zimiz qatori. Shuning uchun o'qiladigan nimalar ham juda ko'p emas. Men boshqa bir narsalarni ham tilardim. Mana bu bizni faqat jahon adabiyoti bilan shug'ullanadigan jurnallarimiz bor, gazetalarimiz ham davogar shunaqaliklar bor. Bular ko'pincha bugungi adabiyot bilan tanishtirib borsa. Allaqachon o'qilib, o'zlashtirilgan narsalarni ba'zan tarjima qilib bosib yotibmiz. O'sha jurnallar, o'sha gazetalar eng bugungi kun, bugungi jarayonni bera bilishi kerak. Jahon adabiyotini bugungi jarayoni bilan shug'ullanayotgan odamlar juda kam biz. Juda kam. Yevropa adabiyoti bo'ladimi yoki Xitoy adabiyoti bo'ladimi, Yaponiya adabiyotimi, o'sha Sovet davridagi bilimdan buyoqqa o'tilgani yo'q. O'shanday mutaxassislar kerak bizga. Biz o'zimizni katta millat deb qaraladigan bo'lsak, birinchidan o'zimizni turkiy xalqlar ichida eng katta millatlardan bittasi deb bu o'sha yosh yozuvchilarimizga ham juda katta maktab bo'lardi. Turkiy xalqlarning bir antologiyalarini bir qilishimiz kerak. Antologiyalarni chiqarishimiz kerak. Deylik, jahon adabiyotini, masalan, Xitoy adabiyoti juda rivojlangan adabiyot. Yapon adabiyoti juda rivojlangan, hatto Koreya. Koreyani shu Ahmadovlar tarjima qilgan shoirlari bor o'sha paytida. Bir o'qib ko'rsangiz, nihoyatda chiroyli she'rlari bor. Nihoyatda chiroyli. Biz men aytamanki, o'sha adabiyotlarni buguni qanday bo'lyapti? Akutagava u bu deb biz bilamiz endi, naryog'ini bilamiz. Lekin keyin kelib to'xtab qolmadimi? U adabiyotda bugungi mashhur narsalar nimalar degan bir gaplarda agar qiziqsak va kecha davruq solgan kitob bugun bizda paydo bo'la boshlasa jahonda bizning yosh shoir yozuvchilarimizning ham mahorati yanada o'sadi. Xullas kalam, dunyoda ustoz ko'p. Har bir voqea ustozlik qiladi. Biz shu xalq bo'lishimiz uchun butun dunyo madaniyatini, adabiyotini, hamma narsasini o'zlashtirgan va o'zligimizni saqlab qolgan xalq bo'lishimiz kerak. Yangi islohotlar mana shu yo'ldan ketadi deb o'ylayman.